Ha dada, men o'rtog'imni uyidaman. San o'tgan safar ham shunaqa degansan. Qani telefonni Man berchi. Dadam bilan gaplashish ishonmayaptilar. Allo, bizani tinch qo'yasizmi o'zi? Nuqul o'g'lingizga telefon qilganingiz qilgan. Nargiz? Nima? Men bilan bir yildan buyon gaplashib yurgan senmisan? Voy бля. Nargiz. Qimmat sovg'alarni ham senga jo'natganman-da. Vohima qilma, hazil edi. Meni sevgim rost edi. Ha, mahoratimga. Shubham yo'q, jonim. Fu, sen qanaqa qilib bunaqa ishga qo'ling bordi? Voy, haddim sig'ganidan. Sizga hazil qildim, begim. Fu, jirkanch. Allo, Nargizaxon, bu yerda nima qilyapsiz? Telefonni o'chirmadingmi? Allo, Eshitaman. Voy. Ha, amaki. Allo, qayerdasizlar? Nargizaxon nima qilyapti u yerda? Nargizaxon, allo. Man sizga keyin hammasini tushuntirib beraman, xo'p? San hali dadam bilan ham voy pidi. Obuna bo'lamiz Va like bosish ham esingizdan chiqmasin.